yerda ishlamasangiz ham mikrokredit olishingiz mumkin. Banklar ham aralashmaydi va kartangizdagi оборот ham qiziq emas. 5 milliondan 300 million so'mgacha bo'lgan mikrokreditni komissiya to'lovlarsiz 2 soat ichida avtomobil garoyi evaziga beramiz. Naqd pulda mablag' kerak bo'lsa, hoziroq ishonch raqamlarimizga qo'ng'iroq qiling yoki izohlarda pul so'zini yozib qoldiring. Biz sizga 2 daqiqada aloqaga chiqamiz. Chet el avtomobillarini ham garovga qo'yib, 10 milliondan 100 million so'mgacha, agar istasangiz undan baland miqdorda kredit ajratamiz. Avtomobilingiz yili 2007-yildan to shu yilgacha, ya'ni avtomobilingiz qanchalik yangi bo'lsa, shuncha baland miqdorda mikrokredit ajratamiz. Batafsil ma'lumot olish uchun